assalomu alaykum hodi fedigasionning qadrli o'quvchilari bugun biz navbatdagi darsimizni fe'l so'z turkumini boshlaymiz fe'l so'z turkumi haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman fe'l so'z turkumi o'zi mustaqil so'z turkumlari ichidan eng e, keraklisi eng yirigi va shuni ham esingizdan chiqarmang siz fe'l so'z turkumini bilib e, morfologiyadagi eng ko'p e, sarmoqqa ega bo'lgan ma'lumotlarni o'zingiz uchun olgan bo'lasiz bundan tashqari davlat test markazi tomonidan tushadigan savollarga ham ellik oltmish foizi bevosita yoki bivosita mana shu fe'l so'z turkumiga oid shundan kelib chiqadiki siz fe'l so'z turkumini albatta yaxshi o'zlashtirishingiz kerak boshqa so'z turkumlarini unchalik yaxshi o'zlashtirmasangiz ham fe'l so'z turkumini albatta yaxshi o'zlashtirishingiz lozim bo'ladi shuning uchun ham darsimizni boshladik fe'l so'z turkumi biz morfologiyada dastlabki o'tadigan turkumimiz bu fe'l so'z turkumi e'tiboringizni ekranga qarating harakat holatni anglatuvchi mustaqil so'zlar fe'l deyiladi demak fe'l harakat yoki holatni anglatadi so'roqlari nima qil yoki nima bo'l kabi so'roqlarga javob bo'lib kelar ekan fe'l so'z turkumi o'ziga xos endi fe'lda anglashilgan harakat yoki holatni ma'lum bir shaxs yoki narsa tomonidan amalga oshirilishi bu o'sha shaxsning subyekt deyilishiga olib keladi yoki mana qoidaga qarab aytadigan bo'lsak shaxs yoki narsa tomonidan amalga oshiriladi albatta biror bir harakat va mana shu shaxs yoki narsa harakatning bajaruvchisi ya'ni subyekti deyiladi ekranda subyekt harakat yoki holatni o'z ustiga ya'ni harakat uni ustiga tushadi harakatni o'sha biror bir shaxs yoki narsani ustida biz amalga oshirsak bu obyekt hisoblanadi subyekt o'z harakat holatini obyekt ustida amalga oshiradi endi buni misol bilan mana misol bor bu yerda randalamoq randaladi mana bu yerda harakati ya'ni biz e, randalamoq harakatini oladigan bo'lsak buni kim bajargan ushbu kontekstdan kelib chiqadigan bo'lsak usta usta randalamoq harakatini amalga oshirdi va mana shu harakat kimni yoki nimani ustiga amalga oshdi bizga mana shunisi muhim mana yog'ochni ya'ni yog'och bu yerda harakatni o'z ustiga olgan narsa ya'ni obyekt hisoblanadi harakatni bajaruvchi shaxs esa yoki narsa subyekt deyiladi bu yerda shaxs usta shaxs hisoblanadi bu subyekt deyiladi navbatdagi misolda to'kdi fe'lni oladigan bo'lsak bu yerda to'kdi shamol to'kmoq harakatini bajargan ya'ni bu yerda shamol subyekt bo'lib kelgan shamol nimani to'kdi bu yerda to'kish harakati yaproqlarni ustida amalga oshirilgan shuning uchun ham yaproqlarni so'zi obyekt bo'lib kelgan demak xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki obyekt harakatni o'z ustiga oladi harakatni subyekt amalga oshiradi bajaradi e, endi yana bir e, bilinishi oson bo'lgan joyi bu obyekt e, tushum kelishigi shaklida bo'ladi har qanday misolimizda ham obyekt tushum kelishi shaklida keladi demak fe'lni bildik fe'l harakat yoki holatni bildirar ekan nima qilmoq nima bo'lmoq so'roqlariga javob bo'lar ekan va fe'lda harakatni harakat bo'ladi va shu harakatni bajaradigan shaxs yoki narsa subyekt deyilar ekan va mana shu harakatni o'z ustida olgan shaxs yoki narsa obyekt hisoblanar ekan masalan usta yog'ochni randaladi yoki shamol yaproqlarni to'kdi kabi e, aytsak bo'ladi navbatdagi o'tishimiz e, o'timli e, va o'timsiz fe'llar bu yerda belgili belgisiz tushum kelishigi shaklidagi so'zlar bilan demak belgili belgisi degani ifodalanmay qolishi ham mumkin o'shanaqa kelishikni tiklasa bo'ladi yoki so'zni mana shu so'zlar bilan birikma hosil qila oladigan fe'llar o'timli fe'llar deyilar ekan endi tushuntiraman biz tushum kelishigi nimaligini bilib olamiz bu ot so'z turkumida kelishik kategoriyasi mavjud va biz shu kelishik kategoriyasiga kelganimizda kelishiklarda xaratqish tushum jo'nalish o'rin payt chiqish kabi kelishik shakllari mavjud ulardan ni mana shu tushum kelishigi shakli hisoblanadi demak bu yerda qoidada nima deyilyapti asos plyus ni ya'ni tushum kelishigi asos tushum kelishini olish kerak endi o'shandan keyin fe'l kelishi kerak ya'ni ikkalasi birikma hosil qilish kerak birikishi kerak bir biri bilan deyilyapti bir, bir. misol um, uchun moq yozuvimiz sal qalinroq ekan ungacha qilamiz ko'r moq ayt moq ber q sanamoq va hokazolar misolni davom ettirsa bo'ladi ya'ni bu asosni o'rnida biz istalgan so'zimizni to'g'ri keladigan ma'nosi bilan to'g'ri keladigan so'zni qo'yishimiz mumkin misol uchun kitobni olmoq televizorni televizor so'zini asosni o'rniga qo'yamiz masalan uh, mayli kitob kitobni asosni o'rniga qo'yamiz va bunga ni qo'shiladi kitobni olmoq televizor asosni o'rniga keladi va unga ni televizorni ko'rmoq e, sher asos unga nini qo'shamiz sherni aytmoq e, mana shunaqa e, bo'lib qo'llanib birikma osila olsa bu mana bu fe'llarimiz o'timli felar nima uchun deyilsa o'zidan oldin keladigan asos belgili belgisiz tushum kelishini bo'ladi masalan birikma holatda ham yozaman kitob o'qimoq desa mana bu yerda siz ko'rib turibsiz tushum kelishigi yo'q siz o'ylashingiz mumkin demak bu o'timsiz fe'l ya'ni o'timli fe'l emas deyishingiz mumkin yo'q bu e, yerda mana shu yerda ni tushum kelishigi tushib qolgan buni tiklasa bo'ladi ya'ni kitobni o'qimoq o'zi asli shunaqa bo'lishi kerak bu yerda tushib qolgan ovqat yemoq misol uchun ovqat yemoq bu yerda ham biz tushum kelishligini mana qavs ichiga berib qo'yaman ovqatni yemoq bo'lishi kerak o'zi aslida kitobni o'qimoq ovqatni yemoq suvni ichmoq televizorni ko'rmoq bular belgisiz ham kelib qolsa baribir tushum kelishigi shakldagi so'z hisoblanadi va undan keyin kelgan fe'l albatta o'timli fe'l bo'ladi mm. endi o'timsiz fe'llar esa mana buni ham formula qilamiz asos plyus ni ya'ni tushum kelishi shaklda bo'lmaydi masalan tur turmoq yur moq yurmoq bormoq kel moq moq sevin moq va hokazo mana shu davom ettirsa buni ham bo'ladi bemalol endi biror narsa misol uchun kitobni turmoq kitobni yurmoq televizorni kelmoq televizorni uxlamoq yoki biror bir tushum kelishigini umuman olib ketirib ma'no hosil qila olmaysiz ya'ni bular tushum kelishigi bilan qo'llana olmaydi shu uchun ham bularni biz o'timsiz fellar deymiz buni topish uchun biz yodlab chiqishimiz kerak emas o'timli fe'llar mana bular deb bir nechta fe'lni yodlab o'timsiz fe'llar mana bular deb yana bir nechta fe'lni yodlashimiz kerak yo shunchaki aqlni ishga solib o'zidan oldin tushum kelishiga kelsa u albatta o'timli fe'l o'zidan oldin tushum gel. kelishiga kelolmasa mana bunga o'xshab o'timsiz fe'l hisoblanadi demak o'timli o'timsiz fe'l manimcha tushunarli bo'ldi barchaga tushim kelishini e, olgansiz, gapda vositasiz to'ldiruvchi bo'lib keladi esingizdan chiqmasin vositasiz to'ldiruvchini ostiga uzuq chiziq chiziladi demak e, tushim kelishshakldai so'zlar bilan biriksi olmaydigan fe'llar o'timsiz fe'llar deylik bu yerda misollar bor o'zingiz uchun bilib qo'yganimiz yaxshi mana bular o'timli fe'llar nonni yemoq kitobni o'qimoq suvni ichmoq eshikni ochmoq baklahkani uloqtirmoq e, telefonni sotmoq desa misol uchun bo'ladi endi kitobni uxlamoq telefonni uxlamoq baklas uxlamoq baklashkani yayramoq kitobni yashamoq televizorni yashamoq e, do'stimni ketmoq e, deb uyni bormoq deb bo'lmaydi bular o'timsiz fe'llar shuning uchun ham bularni farqlash qiyin emas deb o'ylayman navbatdagi mavzumiz fe'llarning munosabat shakllari demak bu munosabat shakllari degani ikkinchi nomi bu sintaktik shakl yasovchi qo'shimchalar ya'ni bu fe'llarniki bular haqida to'xtalamiz morfemia bu fe'lning sintak shakl yozuvchilar munosabat nima uchun munosabat shakli deyilgan munosabat so'zi o'zbekcha so'z ishlatamiz munosabat ya'ni bu gapda so'zlarni bir biriga aloqasini ya'ni munosabatini hosil qiladi egani kesimga tovbe bog'laydi ya'ni e, bu kesimni fe'l kesim sifatida shakllantiradi munosabat shakllari fe'lni munosabat shakllari va egani aynan egani mana shu kesimda shaxs va sonda moslab o'zaro munosabatini o'rnatadi shuning uchun ham bular munosabat shakllari deyiladi demak qoidaga qaraydigan bo'lsak fe'lga qo'shilib fe'lga qo'shilib kelar ekan va mana shu gapni kesim vazifasida qo'llanadi fel fe'lni kesim sifatida shakllantirishga xizmat qiladigan shakllar fe'lning munosabat shakllari ekan bularga uchta um, bor zamon mayl mana shular kiradi bularni birma bir o'tamiz albatta bu shakllarga ega bo'lgan har qanday fe'l e'tibor bering bu shakllarga ega bo'lgan har qanday fe'l gapda kesim vazifasida keladi yuqoridagi ma'no shakllaridan ya'ni zamon shaxs son yoki mayl shakl shakl degan qo'shimcha degani bu yerda shunaqa mana shu shakllardan holi bo'lgan fe'lning qismi bu fe'lning noaniq shakli deyiladi noaniq shakl buni ingliz tilida ham bilsalaringiz ingliz tilida fe'lning noaniq shakli tu du deyiladi tu bilan lug'atlarda beriladi yoki biror bir fe'l aytmoqchi bo'lsangiz oldiga tu bilan aytasiz bizga mana shu e, moq qo'shimchasi bilan ketadi moq agar o'zbekcha qiladigan bo'lsak qil moq mana bu yerda tuni vazifasini bizda moq qo'shimchasi o'tadi ya'ni du bilasizlar qil qilish harakati du deyiladi really. o'zbek tilida ana shu moqni tu bilan beryapti ingliz tilida o'zbek tilida bu moq qo'shimcha bilan beriladi demak fe'lning noaniq shakli mana shu moq qo'shimchasi yordamida di va lug'atlarda esingizdan chiqmasin moq shaklida beriladi rus tilida ham t bilan ketadi oxiri misol uchun tu ri o'qi moq chita deydi misol uchun rus tilida bular e, har qanday zamon shaxs mayl ya'ni munosabat shakllaridan xoli bo'lgan qismi noaniqda rostdan ham qaysi zamonda bu qaysi shaklda bu qaysi shaxs sonda ekanligi aniq emas noaniq shuning uchun ham bular fe'lning noaniq shakli hisoblanadi endi fe'lning noaniq shakllaridan birinchisi bu zamon shakllari hisoblanadi <coughs> bular hammasi vazifasiga ko'ra sintaktik shakl yasovchi qo'simchalar shuni ham unutmasligingiz kerak harakat holatning uch zamondan birida bajarilganligini sodir bo'lganligini voqealanganligini bol ifodalovchi so'zlar bular zamonlar deyiladi ya'ni shakllar zamon shakllari deyiladi fe'ldan anglashilgan harakat holatning nutiq momentiga nisbatan ifodalanishi bu zamon deyiladi demak o'zbek tilida uchta aniq asosdan beriladigan zamon mavjud buni man chizma e, ko'rinishda işte. ifodalayman inson <laughs> tug'ilgandan to vafot etganigacha ma'lum bir umrni yashaydi şey, to'g'rimi mana shu umrida u doim boshlanishidan to oxirigacha ketadi endi hamma o'zini umrini yashaydi şey? bu boshlanish bu oxir deb qaragan bo'lsak biz to tug'ilganimizdan vafot etganimizda turli zamonlarda ya'ni o'tgan zamon biz e, hozirgi nimamizga nisbatan o'tgan zamon bo'ladi yoshligimiz va kelasi zamon biz bo'ladigan e, kelajagimiz hisoblanadi va biz mana shu yerdan yashab kelyapmiz o'z hayotimizni mana bu yer bizni ayni yashab turgan yilimiz kunimiz oyimiz va mana shu haftamizning eng kichik qismi kun soatimiz ya'ni ayni gapirib turgan momentimiz mana shu yer hisoblanadi zamon o'zbek tilida gapirib turgan moment ya'ni nutq momenti mana hozir gapirib turibmanman mana shu nutq momentiga qarab aniqlanadi misol uchun man gapirib turibman kecha futbolda men yoqtirgan jamoa mag'lub bo'ldi yoki g'alaba qildi desam bu o'tgan zamon man gapirib turgan momentimdan oldin sodir bo'lgan va bu o'tgan <coughs> zamon deyiladi agar man gapirib turgan paytimda nimadir sodir bo'layotgan bo'lsa ya'ni man gapirib turibman ko'chada yomg'ir yog'yapti man gapirib turibman qayerdadir e, kim kim bilandir urush qilyapti misol uchun man hozir o'zbekistonda e, gapirayotgan bo'lsam amerikada e, prezident donald trampga saylov berilyapti misol uchun ovoz berilyapti shunaqa tarzda aytiladigan bo'lsa bu ya'ni nutq momentida gapirilayotgan paytda sodir bo'layotgan zamon yani, bu hozirgi zamon deyiladi man gapirib turgan momentimdan ya'ni nutq momentidan keyin sodir bo'ladigan voqea hodisalar bu kelasi zaon misol uchun man ertaga shaharga boraman desam <coughs> bu hali borganim yo'q voqea bo'lmagan mana shu gapni aytyapman bu endi bo'ladi ertaga majlis bo'ladi desa bu mana kelasi zamon hisoblanadi demak o'zbek tilida o'tgan zamon hozirgi zamon va kelasi zamon kabi harakat holatning uch uh, ko'rinishi mavjud ekan demak qoida harakat holatning uch zamondan birda sodir bo'lishini ifodalovchi shakllar zamon shakllari buni tushundik tüşün, menimcha. Fe'lda manimcha harakat holatning nutq momentiga munosabati zamon kategoriyasi nutq momentiga felda uchta zamon shakli mavjud hozirgi o'tgan kelasi o'tgan va kelasi zamon o'zi hozirgi zamonga nisbatan aniqlanadi shuni ham bilib qo'yishimiz kerak endi zamonlarga kiramiz o'tgan zamon harakat holatning gap aytilayotgan vaqtdan oldin sodir bo'lganini anglatuvchi fe'l shakli o'tgan zamon shakli deyiladi demak harakat holatning gap aytilayotgan vaqtdan oldin bo'lgan shakli o'tgan zamon deyiladi bularni qo'shimchalarga e'tibor qaratamiz di bib va gam uchta asosan o'tgan zamonni ifodalovchi qo'shimcha mavjud di qo'shimchasi bilan yasalgan zamon shakli so'zlovchini bevosita o'sha voqeani guvohi bo'lganini ko'zi bilan ko'rganini ifodalaydi bevosita ko'rgan guvohi bo'lgan harakat masalan mana men o'qidim sen o'qiding u u sen o'qiding yoki <laughs> sen imtihonda test topshirding desa siz o'sha bilan birga yonida bo'lgansiz va uni test topshirganini ko'rgansiz <laughs> yoki kecha men yoqtirgan jamoa g'alaba qildi siz uni albatta ko'rgansiz g'alaba qilishini bular shaxslarda va sonlarda o'zgarishi zamon hech qachon esingizdan chiqmasin birinchi shaxs men ikkinchi shaxs sen uchinchi shaxs u mana shu bularni ko'pligi biz siz ular bo'lsa shaxsda va sonda zamon qo'shimchasi o'zgarib o'zgarib qo'shilmaydi u shaxs son qo'shimchasiga xos xususiyat shuni ham esingizdan chiqarmang shuning uchun bu yerda di birlikda ham ko'plikda ham birinchi ikkinchi uchinchi shaxsda ham bir xil qo'shilib kelgan navbatdagisi gam bu o'tgan zamonda ancha oldin bo'lganini ifodalaydi masalan men bu kitobni o'qidim desak siz bir soat oldin o'qigan bo'lishingiz mumkin bir kun oldin o'qigan bo'lishingiz mumkin nari borsa lekin men bu kitobni o'qiganman desangiz siz u kitobni bir soat emas albatta bir oy oldin bir yil oldin yoki yoshligingizda o'qigan yani. bo'lishingiz mumkin bu, bu. E, ingliz tilida o'zi past zamon o'tgan zamon deyiladi past past tens deyiladi mana shu pastni o'tganni o'tgani past perfect degan zamon bor ingliz tilini bo'lsa mana shu past perfekt gan qo'shimchasi o'tganni ham o'tgan endi o'zbek tilini yaxshi tomoni buni bo'lab mayda qilib tashlamagan umuman o'tgan zamon degan bizada ham o'tgan zamonda bir <laughs> narsa qilayotgandim <laughs> shunaqa bo'layotgandi deb bo'layotgan edi deb aytsa bo'ladi u bizada alohida bo'lik bo'limga bo'lakka bo'lab qo'yilmagan bu yaxshi abituriyentlarga o'rganish oson yuqorida aytganimdek zamon qo'shimchasi shaxs va sonda o'zgarmaydi men o'qiganman men yozganman biz o'qiganmiz biz yozganmiz sen o'qigansan sen yozgansan u o'qigan u yozgan siz o'qigansiz siz yozgansiz ular o'qigan ular yozgan bu yerda lar qo'shimchasi ko'plik qo'shimchasi yozishgan birgalik nisbatni hosil qiladigan qo'shimchasi hisoblanadi navbatdagi oxiriga o'tgan zamon qo'shimchasi b ib shakli hisoblanadi bu o'tgan zamon shakli siz biror bir voqea vodisani ko'zingiz bilan ko'rib emas balki eshitib guvohi bo'lganingizni anglatadi misol uchun dars kecha darsga bormadim darsda o'qituvchi kirmabdi yoki dars bo'lmabdi deyilsa u o'zi darsda bo'lmagan o'rtog'idan eshitgan dars bo'lmadi degan u boshqa kishi dars bo'lmabdiku misol uchun bo' deb de. aytyapti yoki men o'qibman sen o'qibsan u o'qibdi men yozibman sen yozibsan u yozibdi mana bu yerda b unli bilan tug'algan so'zga qo'shilsa b undosh bilan tug'algan so'zga qo'shilsa ip ko'rinishida qo'shilib kelyapti ko'plikda ham xuddi shunday b ip qo'shilib kelgan bu yerda o'zgarish yo'q navbat hozirgi zamon demak hozirgi zamonda harakat holatning gap aytilayotgan paytnig o'zida sodir bo'lganini ifolar ekan biz gapiryapmiz qayerdadir nimadir sodir bo'lyapti bu hozirgi zamonga misol bo'ladi harakat holat <coughs> mana masalan bu yerda moqda yotir yap eng ko'p qo'llanadigan yap i yotib ayoi endi shu narsani ham aytib o'tib ketish kerak ko'pchilik mana bu yapni yapti deydi yapti degan zamon qo'shimchasi yo'q shuni bilib qo'ying yapti bo'linadi yap va tga bo'linadi Zaman qo'shimchasi esingizdan chiqarmang oltin qoida shaxs va sonda o'zgarmaydi men o'qiyapti deblar men o'qiyapti yoki men o'qiyaptiman sen o'qiyaptisan bu yerda menga yaptini qo'shib bo'lmaydi men o'qiyapti deb bo'lmaydi zaman qo'shimchasi o'zgarmasligi kerak shaxs sonda shuin uchun e, bu u o'qiyapti deyiladi u t uchinchi shaxs şahs, shaxs son qo'shimchasi buni ham o'tamiz demak moqda kechirasiz men o'qimoqda man yozmoqdaman bu hozir bo'lyapti biz o'qimoqdamiz yozmoqdamiz hozir bo'lyapti ko'pchilik tomondan sen o'qimoqdasan yozmoqdasan siz o'qimoqdasiz yozmoqdasiz moqda bu yerda o'zgarishsiz qo'shilib boryapti u o'qimoqda ular o'qimoqda bu yerda lar qo'shimchasini qo'shadi ba'zi birlar ular lar ko'plik qo'shimchasi u birgalik nisbatni oil qilishga xizmat qilishi mumkin endi yotir qo'shimchasi men o'qiyotirman agar unli bilan tugasa yotir qo'shilyapti undosh bilan tugasa yotir qo'shilyapti men yozayotirman <laughs> <laughs> biz yotirmiz biz yozayotirmiz sen yotirsan sen yozayotirsan u o'qiyotir <laughs> u yozayotir siz o'qiyotirsiz siz yozayotirsiz siz ular o'qiyotir ular demak bu yerda qolgan qo'shimchalarga hozircha chalg'imay turamiz ularni man keyin aytaman keyingi darsda aytaman ular nima o'zi aslida xo'sh yap mana bu yapnimas yap yap degan hozirgi zamon qo'shimchasi bor o'quvchilar o'ninchi sinf ona tili darsligida ham bu qo'shimcha aytilgan e men o'qiyap man shaxs son qo'shimchasi o'zgaradi birinchi ikkinchi uchinchi shaxsda o'zgaradi lekin zamon o'zgarmaydi sen o'qiyapsan u o'qiyapti men yozyapman e'tibor bering bu unli bilan tugasa ham so'z asos undosh bilan tugasa ham yap shaklida qo'shiladi ayab shaklida qo'yishmang ayab u xato bu imloviy xato yozayapman yozayapsan deyish xato borayapman kelayapman deyish xato boryapman kelyapman yozyapman mana yani shunday bo'lishi uh, kerak unlian o'qiyapman uxlayapman uh, uh, desa bo'ladi endi yotib o'qiyotib yoz ayotib unli undoshga o'zgardi agar unli bilan tugasa yotib undosh bilan tugasa ayotib o'qiyotibman yozayotibman biz uyqiyotibmiz biz yozayotibmiz sen uyqiyotibsan sen yozayotibsan u uyqiyotibdi u yozayotibdi ibdi bo'lmaydi siz o'qiyotibsiz siz siz yozayotibsiz ular uyqiyotibdi ular yozayotibdi shaklida qo'shilgan e'tibor bering mana hozirgi zamon qo'shimchasi yap undoshi bilan tugagan fe'l asoslariga undosh bilan tugagan fe'l asoslariga qo'shilib ayab holda talaffuz qilinsa ham baribir hamma vaqt ya'ni unli bilan tugaganda ham undosh bilan tugaganda ham yap shaklida qo'shiladi bu ayab xato ai navbatdagi zamonimiz kelasi zamon harakat holatning gap aytayotgan momentdan keyin sodir bo'lishini bu ibodalaydi buni qo'shimchalari o'zi keraklisi mana shu a y qo'shimchasi R, qolganlari eskirgan ko'rinish u r acak yacak gayık o. Lekin bu badi hasarlarda mavcudluğu için biz hem bunlardan e, ıı, duvarıcada boğuz geçişe ve hazırca e, ıı, tayori Men ökırma. Men ökırma. Ana r. zamonda zamanda ökırma. Bu, bu insan gümü amanasını bir adı. R. R R özü bu sal kilası zaman e, gümü manası gibi adı. Belki deyken yani söz bir dakika gelip kalışı mümkün. Belki o kırman, belki şair bölersen dedi. Mesela um, bana şunu yapacak. Sen ökırsan, o kırsan, o Men yoz, indi R böyle bana. R R. Ne için bu R R böyle ki tepki ise onunla onun dosyaya özgür adı. Biz ökürmüz, siz o'qirsiz ular o'qir biz yozarmiz siz yozarsiz ular yozar demak birlikda de va ko'plikda xuddi shunday keldi mana bu yerda mana taxmin gumon yo'lini ifodalar ekan ikki uch kunda qaytarmiz balki demoqchida bilmaydi aniq emas endi ye bilan ye va a ko'rinish xo'sh men o'qi yeman sen o'qiysan u o'qiydi men yozaman sen yozasan u yozadi biz o'qiymiz siz o'qiysiz ular o'qiydi biz yozamiz siz yozasiz ular yozadi ular yozadilar deysiz mumkin birgalik nisbat bo'lib qolishi mumkin shularga ham e'tibor bering gay men o'qigayman sen o'qigaysan u o'qigay biz o'qigaymiz siz o'qigaysiz ular o'qigay bu undosh bilan tugaganda ham gay qo'shlar ekan endi moqchi men o'qimoqchiman men yozmoqchiman bunda ham bir xil sen o'qimoqchisan sen yozmoqchisan u o'qimoqchi u yozmoqchi biz o'qimoqchimiz biz yozmoqchimiz siz o'qimoqchisiz siz yozmoqchisiz ular o'qimoqchi ular yozmoqchi e'tibor beramiz moqchi qo'shimchasi harakat holatining kelasi zamonda bajarilish maqsad qilinganligini ifodalaydi e, o'zi bu maqsad mayliga ham misol bo'ladi kelasi zamondabo'ad maqsad mayli mana shu kelasi zamon qo'shimchasi bo'lib ham kelar ekan maqsad ma'nosi ajak qo'shimchasi ko'proq publitsistik uslubga xos undat tantanavorlik takidi yorqin aks etgan ajakda ayrim fe'llarda harakat holatining har uch zamonda sodir bo'lish holati kuzatiladi bu e, yana ingliz tili bilan endi ingliz tilini o'rganayotganlar ham bizni ona tilimizni o'rganayotganda o'sha bilan şey yoki kelgusida ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lganlarga ona tili bilan bog'liqlik joylarini aytib ketsa albatta yodlashlariga o'rganishlariga oson qulayroq bo'ladi shuning uchun ham aytib ketyapman yani mana bu qoida ya'ni har uch zamonga oidligini ifodalanishi ingliz tilida yani ham bor bu present simple bilan iflanadi odat tusiga kirgan jadval asosida bo'ladigan va faktlarda present simple qo'llanadi deyilardi ingliz tilida va mana shu o'zbek tilida ham bu har uchla zamonda keladigan shakl bor bu kelasi zamonning ay shakli bilan li va bu mantiqan o'zi misollarda mantiqan chiqadii javobi misol uchun akam kollejda o'qiydi desak o'qiydi ya'ni kecha ham o'qigan hozir ham borgan o'qishga o'qiyapti и ertaga ham boradi demak bu har uchala zamonda ham bor o'qiydi bu odat tusi qush qanoti bilan uchadi bu fakt bu kecha uchib qanoti bilan bugun oyog'i bilan uchayotgani yo'q kecha ham qanoti bilan uchgan hozir ham и kelasi zamonda ham qanoti bilan uchadi bu fakt sherlar e, chakalakzorda yashaydi o'tgan zamonda sherlar misol uchun o'rmonda yashamagan hozir chakalakzorda keyin cho'lda yashaydi deyish noto'g'ri har doim sherlarjoy qishda havo harorati pasayadi bu e, e, ham pasa, fakt demak manimcha hammaga tushunarli bu misollar jismlar issiqda kengayadi bu физический holat doim shunaqa issiq bo'ldimi jism kengayadi sovuqda torayadi Iı, yer quyosh atrofida oy esa yer atrofida aylanadi bu ham isbotlangan fakt hisoblanadi demak o'quvchilar bugun mana shu mavzularni o'tdik ya'ni fe'lni boshlab fe'lning o'tim öğütüm o'timsizligi subyekt obyekt va fe'lning munosabat shakllari zamon shaxs an mayllarni umumiy aytib tushuntirdik va zamonda boshlab uni o'tib tugatdik zamon shakllari manimcha zamondan hech qanaqa muammo bo'lmasa kerak bizni telegramda youtubeda albatta kuzating kanallarimizga obuna bo'ling darslarimiz yoqayotgan bo'lsa o'z fikrlaringizni ayting xayr kelgusi darslargacha sog' salomat bo'ling